tushda sholg'om ko'rishning ta'birlari. Tushdagi sholg'om g'amu anduqdir. Tushda birovga sholg'om berayotganini ko'rsa, birovga zahmat yetkazishga ishoradir. Jobir Mag'ribiyning ta'kidlashchi, tushdagi pishgan sholg'om xomidan yaxshiroqdir. Agar sholg'omni o'zidan uzoqlashtirganini ko'rsa, g'amu anduqdan judo bo'lishga ishoradir. Tush ta'biri bashorat emas. Barcha narsani bilguvchi yagona zot Allohdir. Ko'rgan tushlaringiz ta'birini bilmoqchimisiz? Unda kanalimizga obuna bo'ling va kunlik video lavhalarimizni o'tkazib yubormang.